Suv hayot manbai. Usiz hayot yo'q. Sayyoramizdagi ichimlik suvi kundan kunga kamayib borayotganligi hammamizga ma'lumdir. Yer yuzidagi ichimlik suvi sayyoramizda istiqomat qiladigan barcha insonlarga yetmaydi. Kimdir ushbu tabiat inomidan bahra ololmaydi. Kimlardir ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini umuman qondira olmaydi. Siz ko'rayotganlar Janubiy Afrikada olingan suratlar bo'lib, ushbu mamlakat fuqarolari ichimlik suv tanqisligidan juda ko'p yillardan buyon aziyat chekib kelmoqdalar. Bu mamlakatda istiqomat qilayotgan yosh bolalar hammadan ham ko'proq ushbu qiyinchilikni boshlaridan kechirib kelmoqdalar. Xalqaro bolalar tashkiloti hisoblanmish UNICEF har yili mazkur mamlakat bolalari uchun ijtimoiy yordam sifatida millionlab dollar miqdorida pul ajratadi. Shunga qaramay, Afrika mamlakatlaridagi tarqoqlik bu davlatlardagi bolalarning nafaqat tarbiyasi, balki sog'lig'iga ham jiddiy salbiy ta'sir o'tkazmoqda. Shu sababli 2015-yil UNESCO'ning yer yuzida ichimlik suvining tanqisligini kamaytirish chora-tadbirlar rejasiga Janubiy Afrika masalasi birinchi navbatda kiritildi.